Так, Сабыр Холмуратовична, так ли приятно? Assalomu alaykum. Sabir Xolmurat hech yaxshimisiz? Ko'rinyaptimi? Eshitilyaptimi sizga? Hurmatli nomzod. Ovozingiz eshitilmayapti. Bobur aka, assalomu alaykum. Ovoz eshitilyaptimi? Avalim kirganmiz. Eshitilyaptimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sabir Xolmuratovich, sizga ko'rinyaptimi? Eshitilyaptimi, hurmatli nomzod? Eshitilyapti. Demak, ishimizni boshlaymiz, hurmatli komissiya a'zolari. Hurmatli nomzod, demak, siz bizani vazirligimizga kambag'allikni qisqartirish strategiya va dasturlari boshqarmasi boshlig'i, departament direktori o'rinbosari. Demek lavakant lavozimiga nomzodingiz bergansiz, tanlovda qatnashyapsiz. Hozir ikkinchi bosqichga keldingiz, hurmatli nomzod. Demak, suhbat jarayoniga suhbatdan oldin suhbat talablari va komissiya a'zolari bilan tanishtirmoqchi edim sizni. Demak, xabaringiz bor, bu suhbat Zoom orqali tashkil qilinadi. Zoom o'z yo'lida yoziladi. Undan tashqari O'zbekiston Respublikasi prezidentining joriy yildagi 6 yildagi 5177 prezident qaroriga ko'ra, demak, davlat hokimiyati boshqaruv organlari ishga qabul qilishni ochiq tanlov asosida amalga oshirish hamda tanlov doirasida o'tkazilgan sinov tadbirlari internet tarmog'i orqali to'g'ridan-to'g'ri uzatilishi ham nazarda tutilgan. Bizani suhbatlarimiz hammasi bizani saytdagi YouTube kanalimizga qo'yiladi. Bunga e'tirozlaringiz yo'qmi? Qarshiligingiz yo'qmi, hurmatli nomzod? Yo'q. Aha, rahmat. Bugungi suhbatimizda vazirligimizdan kambag'allikni qisqartirish siyosatini yuritish departamenti direktori vazifasini vaqtincha bajaruvchisi Ilhom Abdurashidovich Mamatqulov qatnashyaptilar. Kambag'allikni qisqartirish mexanizmlari va chora-tadbirlarini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari G'afurov Bunyod Baxtiyorovich qatnashyaptilar. Kambag'allikni qisqartirish strategiya va dasturlari boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari vazifasini vaqtincha bajaruvchi Yo'ldashev Nurbek Normurodovich qatnashyaptilar. Ushbu boshqarmani bosh mutaxassisi Abdurahimov Muzaffar Daminjonovich qatnashyaptilar. Mutaxassislardan inson resurslari va xodimlar salohiyati rivojlantirish departamenti direktori o'rinbosari, xodimlar bilan ishlash bo'lim boshlig'i Dumanov Shuhratali G'ulomjonovich qatnashyaptilar. Yuridik departamentimizdan direktor o'rinbosari, huquqiy ta'minot bo'lim boshlig'i vazifasini vaqtincha bajaruvchisi Qo'ychiyev Suhrob Qurbonnazarovich qatnashyaptilar. Inson resurslari va xodimlar salohiyati rivojlantirish departamenti inson resurslari va kadrlar salohiyati rivojlantirish bo'lim boshlig'i bo'lman Gulnora Chilmina Melibayevaman. Suhbatimizda yana
bölümümüz baş mütəxəssisi, aynən hüccətlə bilən işləyidigən xadımımız Roza Qulova Aqidaxan Baxtiyorovnayam qatnaşıyabdılar. Demək, tərtib ki, qorə sizə 3-də mavzu berilgəndədir, xürmətli nomzat. Bittə mavzunu tərləb, tərdimat, tərləb kegənsiz. Çünki sizə hazır 10 dəqiqə vaxt berilədi. Qısqaca mazmununu yaratıb versəyiz, sonra biz ənə mütəxəssislərim sizə savallar verişədi. Yaxşı tushunarlı. Endi men O'zbekiston Respublikasida davlat dasturlarida kambag'allikni qisqartirishga qaratilgan chora-tadbirlar bo'yicha tanlagandim. Prezentatsiyani ko'rsatish kerakmi yoki gapirib bersa bo'ladimi? Hurmatli nomzod, o'zi odatga ko'ra, demak, siz o'zingizni rabochiy stolingizda ochib, keyin demonstratsiya ekranidan kirsangiz, Zoom'dan bizga ko'rinadi. Demonstratsiya. Bunu elinə gətirib demonstrasiya qaldırmışam. Bunu da bu çıxdı oldu. Açın, aldı. Açdım. Qaysı demonstrasiya? Hı? Fayl. Prezentasiya. Verdə yoxdur demonstrasiya. O anaqa PowerPoint'da içində demonstrasiya mı? Oldu ana bu çistoyuzda o şey təqdimatınızı açın ki demonstrasiya ekranda degen joydan bossayız bize ki kurunadı Xudo xolasa. Ko'rindi mi? Hozircha yo'q, ko'rinmadi. Ya, demonstratsiya ekranini bosdim-da hozir. Qanday prezentatsiyani qilasiz? Yo'q, yo'q. Fayl read fayl. Mana. Mana qaydi? Mana shu. Demonstratsiya ekranini bosib bergim kelyapti. Bunlar açıldığında hazır, nima masala ko'tarilyapti hazır, Sabir aka nimani ko'rishlari kerak? Ular bizga taqdimotlarini ko'rsatishlari kerak-da bizga tartibga ko'ra. Agar hozir bizga men ularni zal ajdaniga olib turishim mumkin. Boshqa nomzod taklif turami, turami ular nima urab turadilar bo'lmasa. Chunki vaqtimiz o'zi shunda mana qotdi. Oldindan hamma nomzodlarga aytilgan mana shu demonstratsiya ekranidan bizlarga bu tartibga ko'ra albatta buni ko'rishimiz kerak, eshitishimiz kerak. Hurmatli nomzod, men sizni zal ajdaniga chiqarib turaman. Siz shogird ubularingizni chaqirib. Hozir ulardilaringda masalan aytilgandi, lekin biz kirish imkoniyatimiz yo'q edi shu paytgacha. Ulanganimiz 2000 ta bo'lgan yo'q. Yo, tushundim, lekin sizga oldindan aytilgan demonstratsiya ekranidan bizga ko'rsatasiz. Aqidaxon tushuntirib berganlar, har bitta nomzodga tushuntiramiz-ku. Mana yana chilinda kutamiz. Biroz vaqt beraylik, sabr qiling, bo'ladi. Mayli. Mana boshlandi. Marhamat, vaqt ketyapti. Boshlay, hurmatli nomzod. Taqdimotingiz. Men mavzuni tanlaganim O'zbekiston Respublikasi davlat dasturlarida kambag'allikni qisqartirishga qaratilgan chora-tadbirlar edi. Bu kambag'allik tushunchasi hammamizga ma'lum. Bu birinchi marta prezidentimizni Oliy Majlisga murojaatnomasida kambag'allik tushunchasi ishlatildi. O'shanda avvalo aholining muayyan bir qatlami o'rtasida kambag'allik mavjudligi birinchi marta tan olinib, uni qisqartirish bo'yicha keng qamrovli ishlarni boshladik. Ya'ni o'sha Oliy Majlisdagi murojaatlarni. Bundan keyin bu kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha ilk bor O'zbekiston Respublikasida hujjat qabul qilindi. Ya'ni bu O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020-yil 26-martdagi 5975 sonli iqtisodiyotni rivojlantirish va kambag'allikni qisqartirishga oid davlat siyosatini tubdan yangilash chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident farmoni qabul qilindi. Ilk bor mana shu farmonda kambag'allikni qisqartirish bo'yicha asosiy vazifalar belgilab berilgan. Ya'ni bu
beşte asosiy vazifa bo'lgan bu iqtisodiyot vazirligiga yuklatilgan. Ya'ni shu yo'nalish bo'yicha avvalambor kamalarni qisqartirish bo'yicha strategik dasturlarni ishlab chiqish, amalga oshirish va muvaffaqiyat muvofiqlashtirish. Bundan tashqari o'sha kamalarni qisqartirishda aniq dastak va mexanizmlarni ishlab chiqish. Bunu va bundan keyingi asosiy vazifalardan bittasi yashash minimumi va minimal istimol savatchalarini hisoblash metodologiyasini ishlab chiqish hamda daromadlarni tabaqalashtirish o'rganish ishlarini olib borish va to'rtinchisi bu O'zbekiston Respublikasi Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi bilan birgalikda mehnat bozori va uni tarkibi sifat jihatdan rivojlantirish, ishchi kuchi migratsiya jarayonini tahlil qilish, takomillashtirish hamda mehnat resurslarini taqsimlash borasida o'zaro muvofiqlikni amalga oshirish va oxirgisi bu ya'ni eng muhim yo'nalishlardan bittasi bu ta'lim bilan bog'liq, ya'ni kambag'allikni qisqartirishning asosiy fundamenti bu ya'ni o'sha ta'lim tizimini sifatli ta'lim tizimini joriy qilish bu bo'yicha shu maktabgacha ta'lim vazirligi, xalq ta'limi vazirligi, oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi, sog'liqni saqlash, jismoniy tarbiya sport vazirligi va madaniyat vazirliklari bilan birgalikda inson kapitalini rivojlantirish bo'yicha dasturlarni ishlab chiqish asosiy vazifa etib belgilangan. Endi kambag'allik tushunchasi o'zi aslida butun dunyo bo'yicha hozir dunyo oldida turgan asosiy muammolardan bittasi hisoblanadi. Kambag'allik o'zi insonni, ya'ni o'zining asosiy ehtiyojlari deyiladi. Bu fiziologik, kiyim-kechak, sog'liqni saqlash bilan bog'liq bo'lgan ehtiyojlarni qondira olmaslik bu kambag'allik tushunchasini beradi. Kambag'allikni belgilash bo'yicha bir qancha chegaralar belgilangan. Ya'ni bu Jahon banki tomonidan masalan bir kunda 1.9 AQSh dollari yoki Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan 2100 kilokaloriya belgilangan. Bundan tashqari hozir O'zbekiston Respublikasida ham prezidentimizni 62-77 son farmoni, Vazirlar Mahkamasini minimal iste'mol xarajatlari qiymati hisoblash tartibini amaliyotga joriy etish to'g'risidagi 2021-27 avgustdagi 544 sonli qarorlari qabul qilingan. Lekin bungacha yana 2018 yilda Vazirlar Mahkamasining 2030 yilgacha bo'lgan davrda barqaror rivojlanish sohasidagi milliy maqsad vazifalarini chora-tadbirlar to'g'risida qaror qabul qilingandi 841 son. Ya'ni bunda ham 17 ta maqsad belgilangan. 17 ta maqsadni eng birinchi maqsad 841 sonli qarorda ham barcha joylarda aholi kam ta'minlanish darajasini pasaytirish bo'lsa, shundan biri bir vazifa bu 2030 yilgacha fuqarolarni o'ta qashshoqlik shaklini bartaraf etish vazifasi belgilangan. Bu hozir faqat O'zbekistonda emas, bu Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan shu hozirgi kunda 2030 yilgacha o'sha kambag'allikning barcha turdagi ko'rinishlarini bartaraf etish vazifa qilib asosiy vazifa qilib belgilangan. Bundan tashqari O'zbekiston Respublikasida shu yo'nalishda, ya'ni kambag'allikni qisqartirishni asosiy asosi bo'lgan yo'nalishlardan bittasi bu ta'lim to'g'risida. Ta'lim to'g'risida qonun ham 2023 sentyabrda yangisi qabul qilindi. Undan tashqari maktabgacha ta'lim va tarbiya to'g'risida 2019 yilda 595 sonli qabul qilindi. Mana hozir 2021 yilda o'sha prezidentimizning 6155 son farmoniga asosan O'zbekiston Respublikasi rivojlanish 5 ta yo'nalish harakatlar strategiyasi yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili amalga oshirilgan davlat dasturi ham qabul qilingan. Mana shundan bittasi ya'ni ta'limdan keyingi bu sog'liqni saqlash eng muhim ko'rsatkichlardan bittasi. Bundan tashqari yana bitta dastur qabul qilingan 2021 yilda. Bu oxirgi yillarda doim qabul qilinib kelingan dasturlardan bittasi bu 2021 yilda yangi shularni tashkil etish va aholi bandligiga ko'maklashish bo'yicha davlat dasturi to'g'risida 2021-28 aprelda prezidentimizning qarorlari qabul qilingan 5094, ya'ni bunga asosan o'sha O'zbekiston Respublikasida ish o'rinlari yaratish va aholi bandligini ta'minlashga qaratilgan. Ya'ni bu o'sha kambag'allikka qarshi kurashning yana bitta
yönelik dasturlardan hisoblanadi. Bundan tashqari hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasida 2021-2023 yil O'zbekiston kambag'allikni qisqartirish strategiyasi qarori ham ishlab chiqilgan. Hozirgi kunda bu jarayon ketyapti. Bu strategiyada ya'ni 2021-2023 yil O'zbekiston kambag'allikni qisqartirish strategiyasi tasdiqlanishi kerak. Shu qaror bilan birgalikda 2021-2023 yillarda kambag'allikni qisqartirish bo'yicha yo'l xaritasi tasdiqlanishi hozir kutilyapti. Ya'ni ushbu qaror bilan strategiyani amalga oshirish kambag'allik qisqartirishning asos ustuvor yo'nalishlari belgilanmoqda. Bu qarorda ya'ni O'zbekiston Respublikasi kambag'allik qisqartirishda ustuvor yo'nalishni belgilash hamda amalga oshirish muvofiqlashtiruvchi Respublika kengashi tasdiqlanishi ko'zda tutilmoqda va ushbu kengashning ishchi organi etib hozirgi kunda iqtisodiyot, iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi belgilanishi kutilmoqda. Endi butun dunyo bo'yicha ham agar tahlillarni ko'radigan bo'lsak, bu kambag'allik bo'yicha barcha davlatlar, deyarli hamma davlatlar ham o'zlarini o'sha Birlashgan Millatlar Tashkilotidan kelib chiqqan 2030-yilgacha barcha kambag'allikning turlarini bartaraf etish bo'yicha dastur qabul qilgan. Hattoki o'sha dunyoni rivojlangan Germaniya, Shvetsiya davlatlarida ham kambag'allikni o'sha 2030-yilgacha barcha turlarini tugatish bo'yicha bir necha dasturlar. Masalan, Shvetsiya 2019-2024 yillarga dastur qabul qilgan. Germaniyada bu 2030-yilgacha to'liq kambag'allikni tugatish bo'yicha o'zlarini dasturini qabul qilgan. Va qisqacha dasturlar shu kambag'allikni qisqartirishga qaratilgan chora-tadbirlar bo'yicha qisqacha aytib o'tmoqchi bo'lgan fikrlarim shundan iborat edi. Savollar bo'lsa, savollarga tayyorman. Rahmat, hurmatli nomzod. Marhamat, komissiya a'zolari savollarga o'tamiz. Sobir aka, taqdimot uchun rahmat. Yuqorida ta'kidlab o'tganingizdek, mana avvalasi sizning mehnat faoliyatingizga nazar soladigan bo'lsak, bitta kezdan kelib chiqib, ma'lumotnomadan kelib chiqib, man aholini ijtimoiy himoya qilish borasida va bu yo'nalish bo'yicha yetarlicha ish tajribasiga ega ekanligingizni hammamiz bilamiz. Ish doirasida ham siz bilan ishlashganmiz. Umuman bu masala bo'yicha ortiqcha izoh shart emas. O'shaning uchun haliga ortiqcha texnik momentlardan qochgan holatda shu paytgacha kambag'allikni qisqartirish bo'yicha aholini manzilli ijtimoiy himoya qilish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar umuman normativ huquqiy hujjatlar to'g'risida batafsil ma'lumotni berib o'tdingiz. Shuning uchun bu masalaga ortiqcha to'xtalib o'tishga menimcha hojat yo'q. Qisqacha bir o'zingizni fikringizda, sizni pozitsiyangizni men bilmoqchiman. Nasib qilsa agar shu yo'nalish bo'yicha bir faoliyatni birgalashib davom ettiradigan bo'lsak, hozirgi siz ishlamoqchi bo'layotgan boshqarmani masalan vazifalari, nizomlari bilan bir qiziqib ko'rdingizmi? Qaysi vazifalar o'zi biriktirilgan? Shu paytgacha siz ta'kidlab o'tgan, sanab o'tgan hujjatlarning aksariyatini shu boshqarmadagi hamkasblar bilan birgalikda, qolaversa mutasaddi vazirlik idoralaridagi hamkasblar bilan birgalikda amalga oshirilgan. Lekin shu bilan birgalikda hali oldimizda turgan vazifalar bor. O'shaning uchun boshqarmani o'zining funksional vazifasidan kelib chiqib, yana qanday vazifalar turibdi? Hali qilinmagan ishlar nimalardan iborat? O'zingizga 1-2-3 hisob kitoblarni qilib chamasini oldingizmi? Bu birinchi masala. Ikkinchi masala, mana o'tgan davr mobaynida yuqorida aytilgandek, qabul qilingan hujjatlar to'g'risida ma'lumot berib o'tdingiz. Keyingi yillarda, keyingi bosqichda umuman kambag'allikni qisqartirish borasida amalga oshirilishi kerak bo'lgan qanday yana ish oldimizdagi vazifalar bor? Bu davrda biz inobatga olmagan qaysi jabhalarda biz inobatga olgan holatda ishlarni tashkil qilishimiz kerak bo'ladi. Ana shu masalalarga ham bir qisqacha to'xtalib o'tsak, bu ikkinchi masala. Uchinchi masala kambag'allik tushunchasi, umuman bu kambag'allikni baholash mezoni to'g'risida ham siz
batafsil ma'lumotga egasiz. Bu bo'yicha qabul qilingan Vazirlar Mahkamasining tegishli qarorlari bilan bevosita o'sha qabul qilinishida ishtirok etgansiz, o'shaning uchun bu hujjatlarni batafsil bilasiz, batafsil ma'lumotga egasiz. Lekin shu bilan birgalikda mana kambag'allik qisqartirish borasida yana bir masalani inobatga olishimiz kerak. Bolalar kambag'alligi. Mana shu bolalar kambag'alligi borasida ham amalga oshirishimiz kerak bo'lgan ishlarni biz xalqaro tashkilotlar, birinchi navbatda UNICEF tashkiloti bilan yaqindan ishlar tashkil qilishimiz kerak. Bu masalaga sizning fikringiz qanday? Bu tushunchaga sizning fikringiz qanday? Umuman bolalar kambag'alligini inobatga olishimiz va bu borada amalga oshiriladigan ishlar, amalga oshiriladigan ishlarimiz nimalardan iborat bo'lishi kerak? Mana shu masalalarga bir to'xtalib o'tsangiz, rahmat. Rahmat İlham aka. Endi to'g'ri haqiqatan bu boshqarma anaqalari bilan ham tanishdim men. Nizomlarini o'qib raqib chiqdim. Endi bolalar ayollar o'rtasida kambag'allik qisqartirish degan o'sha 841-sonli qarorda birinchi vazifa qashshoqligini tugatish bo'lsa, ikkinchi vazifa etib o'sha bolalar o'rtasidagi kambag'allikni qisqartirish asosiy vazifalardan 2003-yilda bo'lgan vazifalardan bittasi etib belgilangan. Shuning uchun ham men e'tibor qilgan bo'lsangiz, o'sha ta'lim to'g'risidagi qonun, maktabgacha ta'lim to'g'risidagi qonunlarni misol keltirdim. Mana prezidentimiz tomonidan hozir o'sha eng avvalambor maktabgacha bo'lgan ta'limni keng qamrovini kengaytirish masalasini eng asosiy vazifalardan bittasi qilib qo'ygan. Ya'ni bu o'sha kelajakda o'sha bolalar o'rtasidagi kambag'allikni, bolalar o'rtasidagi kambag'allikni qisqartirishning asosiy yo'nalishlaridan bittasi hisoblanadi. Endi har xil rivojlangan davlatlarda, boshqa joylarda ham iloji boricha buni qisqartirish uchun o'sha maktab ta'limiga ularni qamrab olish, ularni o'sha o'quv qurollari bilan ta'minlash asosiy vazifalardan bittasi qilib belgilangan. Bizlar ham shu yo'nalishda, ya'ni ta'lim qanchalik, agar maktabgacha ta'lim bilan qanchalik bola ko'proq qamrab olinsa, demak u birinchidan o'sha ovqatlanish bilan ta'minlangan bo'ladi. Vaqtida masalan o'sha ovqatini yeb, o'sha nima deydi, sog'lom farzand rivojlanishini biz ta'minlab beramiz. Bu uning kelajakda shu orqali o'sha kambag'allik anaqasiga tushmasligi uchun asosiy fundament bo'lib hisoblanadi. Keyingi raqamimiz endi boya yuqorida aytib o'tdim, ya'ni kambag'allik qisqartirish bo'yicha bizada avvalambor ushbu yo'nalishda o'sha ishlab chiqilgan strategiyani qabul qilinishini kutishimiz kerak. Strategiya qabul qilingandan keyin strategiyada bizani asosiy vazifalarimiz belgilab berilyapti. Bu asosiy vazifalar kelajakda o'sha strategiyadan kelib chiqib kambag'allikni qisqartirish uchun qisqartirish borasida o'sha asosiy vazifalarni biz amalga oshirishimiz kerak bo'ladi. Bu O'zbekiston Respublikasida bu kambag'allikni qisqartirishni ustuvor vazifalarni amalga oshirilishi mana shu kambag'allikni 2030-yillarga borib to'liq bartaraf etilishiga bizaga fundament bo'lib, ya'ni asosiy hujjat bo'lib ishlashi kerak. Rahmat, yana savollar. Ilhom Abdurashidovich. Sobraga rahmat ma'lumotlar uchun. Tushunarli. Xo'p, yana o'zim savollarimni beraveraman. Avvalo mana fursatdan foydalanib Sobir aka bizni hamkasblarni tanishtiring. Muzaffar aka Abdurahim qatnashyapti bizning departamentdan. Bu kishi demak iqtisodiyot fanlari nomzodi. Xorijda o'qib kelganlar, tajribalari bor, o'zimizning maktabda ham o'sha boshqaruv tuzilmasini
hudud bo'limidan tortib to hozirgi kungacha mana Adolat vazirligi markaziy apparatidagi bu o'g'lanni ishlab kelyaptilar. Bu kishining ham o'zlarini fikrlari, savollari bor. Muzaffar aka, marhamat sizda yana savollar bo'lsa, Sobir aka bilan o'rtoqlashib, fikrlashib, yana savollaringiz bo'lsa, yana savollaringizni ham bersangiz bo'ladi, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammaga, qatnashayotganlarga, Sobir aka sizga ham. Eshitilyaptimi? Tanishganimdan xursandman. Sobir aka endi bu sohaga siz begona emassiz. Bu sohada bevosita uzoq yillardan boshlab ishlab tajribangiz bor. Men uchun hozirgi holatdan qiziq tomoni mana shu kambag'allikni mana siz yuqorida turli jihatlarni gapirib o'tdingiz-da. Sizning fikringizcha kambag'allikni keltirib chiqargan eng katta sabablar bular qaysilar? Eng uni bartaraf qilish qiyin bo'lgan nuqtai nazardan. Mana shu bor haqida sizning fikringizni bilmoqchi edim. Rahmat Muzaffar aka. Kambag'allikni keltirib chiqarishning asosiy sabablaridan bittasi men yuqorida ham aytib o'tdim. Shuning uchun agar xabarlaringiz bo'lsa, bu bo'yicha demografik dividend degan tushuncha bor. O'sha dunyo tajribasi oxirgi vaqtda eng ko'p qo'llanilayotgan va oxirgi vaqtda ko'p ishlatilayotgan tushunchalardan bittasi. Ya'ni kambag'allikka qarshi kurashish bu o'sha bolalikdan, ya'ni farzandni tug'ilish jarayonidan boshlash degani bu demografik dividend. Endi ko'pgina davlatlar mana tarixda ko'radigan bo'lsak, bu bo'yicha bir qancha misollar ham keltirish mumkin. Ya'ni ajdarho davlatlari, masalan, Janubiy Koreya, Yaponiya, masalan, 2-chi jahon urushidan keyin shu darajaga rivojlanishi, masalan, oddiy Koreya Janubiy Koreya Respublikasini oladigan bo'lsak, 2-chi jahon urushidan keyin o'ta qashshoq bir agrar davlat bo'lgan. Hozirgi kunda mana o'shani ko'pincha anaqalarda solishtirishadi. Pokiston bilan Janubiy Koreya Respublikasini ikkalasi ham bir vaqtda deyarli mustaqillikka erishib yo'nalishda ish boshlagan. Lekin Pokiston o'zini tekstil sohasini rivojlantirishga asosiy mablag'ni yo'naltirgan bo'lsa, Janubiy Koreya asosiy mablag'ni ya'ni inson kapitalini rivojlantirishga, ya'ni shu demografik dividendga sarflagan va natijada hozir mana shu kecha kunimizda biz uni natijasini ko'rib turibmiz. Agarda Janubiy Koreya bilan Pokistonni solishtiradigan bo'lsak, qay darajada qaysi biri rivojlangan? Endi ya'ni kambag'allikni eng asosiy siz so'ragan sabablardan bittasi bu bilimsizlik. Bilimsizlik va sog'lom muhit, ya'ni sog'lom tana degan tushuncha. Agarda inson da sog'liq yetarli bo'lmasa, u mehnat qilish qobiliyati bo'lmagandan keyin bu kambag'allik anaqasiga tushishi u aniq, chunki u o'zgalarning ko'magiga muhtoj bo'lib qoladi. Bilimsizlik ham xuddi shunaqa, ya'ni agarda bilim bo'lmagandan keyin u ma'lum bir kasbni yoki hunarni yoki bir anaqani egallashning imkoniyati yo'q. Bu albatta yana uni kimgadir qaramligini keltirib chiqaradi. Endi to'g'ri, masalan, yer resursi yoki boshqa resurslardan foydalanishni tabiatdan ham inson o'rganishi mumkin deyishimiz mumkin, lekin baribir har qanday o'sha yer resursidan ham foydalanishni yoki sizni mavjud ota-onangizdan qolgan kapital bo'lganda ham uni boshqarish uchun baribir bilim kerak. Agar bilim bo'lmasa, demak siz ma'lum muddatdan keyin kambag'allar qatoriga qo'shilishingiz mumkin. O'shaning uchun men asosiy bu tushunchalarni shu bilim va sog'lom tana degan bo'lardi. Muzaffar aka, bormi savoldan qoniqish hosil qildingizmi? Yaxshi, Sobir aka, ancha qoniqarli javob. Yana bitta savolim bor-da, agar ruxsat bersangiz, Ilhom aka. Marhamat. Mana yuqorida Sobir aka ta'kidlab o'tdingiz 544 sonli qaror to'g'risida minimal xarajatlar.
şu misal biz uzoq yillardan beri minimal istimol savati to'g'risida gapirardik. Endi minimal istimol xarajatiga qarab ketdi masala. Nima deb o'ylaysiz? Keyinchalik biz yana qaytamizmi yoki shu hozirgi yo'limiz o'zi yaxshimi? O'zi qanday baholaysiz haqiqiy holat, real holat shu masala? Rahmat. Bu zavarga rahmat savol uchun. Albatta xarajat istimol savatchasi deyarli bir-biriga o'xshash tushuncha, uni bunga qanaqa yondashishga bog'liq. Masalan, men xarajat deganda fakt to'g'rilishim mumkin. Hozir haqiqatda istimol savatchasi qanaqa shakllanganligi respublikada uni hisob-kitobini qilib chiqarish mumkin yoki ikkinchi tomonidan o'sha masalan Sampi normasi bo'yicha tasdiqlangan oziq-ovqatlarning turlari bor, uni turlariga qarab turib bozordagi bahosini chiqarib belgilash mumkin. Masalan, hozir men o'sha Germaniyanikini o'qib ko'rib chiqdim. Hozirgi kunda 399 euro qilib belgilangan, lekin bular nima deydi? Ular ham hali shu to'liq uni ta'minlab bera olgani yo'q. Baribir shunday bo'lganda ham 4% aholisi o'sha iste'mol savatchasi belgilangan miqdordan kam daromadga ega. Endi bu hozir bir narsani masalan mana shu to'g'ri deb aytish noo'rin bo'ladi, chunki sekin-sekin rivojlanish bilan chunki texnologiya, texnika hamma rivojlangan qatori bu tushunchalar ham o'zgarib, rivojlanib boraveradi. Bu uch vaqt uni bitta anaqaga tushunchaga ushlab turish noto'g'ri bo'ladi. Endi buni baribir vaqt ko'rsatadi, qaysi tomonga, qaysi yo'nalishda rivojlanishini. Rahmat, sog' bo'ling. Agar ular ochilmadi, menda yana ikkita savol bor. Marhamat, marhamat. Bular mana shu bilan menimcha agar vaqt reglamentimiz ham bizim vaqtiga kelib qolgan bo'lsa, balkim suhbatimiz ham menimcha yetarli degan xulosaga kelamiz. Sobir aka, bu yerda hozirgi suhbatimiz bir masala. Nasib, keyin ishni boshlash, ishni davom ettirish va ishni umuman tashkil qilish masalasi bu ikkinchi masala. O'shaning uchun barqaror rivojlanish maqsadlari bo'yicha ishlarni bir nima ko'rdingizmi, chamalab ko'rdingizmi? Bu bo'yicha qanday ishlarni amalga oshirishimiz kerak keyin dalshi? Bu bo'yicha qanday ishlar tashkil qilasiz? Bu birinchi savol. İkinci savol kambag'allikni qisqartirishda davlat rahbari tomonidan aytilganidek, har bir odamni o'ziga qo'liga instrument berish, ya'ni o'zini harakatga keltirish, motivatsiya, ko'nikma va moliyaviy o'sha yordam prinsipi asosida kambag'allikdan manzilli o'sha kambag'allikni qisqartirish bo'yicha aholini manzilli qo'llab-quvvatlash masalasi bo'yicha bir qator topshiriqlar berilgan. Bu bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlarni ham o'zingiz xabaringiz bor. Endi shundan kelib chiqib, bu oldimizda turgan vazifalardan bittasi o'sha instrumentni, ya'ni qo'llash, ya'ni ehtiyojmand aholi va davlat o'rtasidagi huquq va majburiyatlarni o'zida aks ettiradigan bir bizga hujjat kerak. Ya'ni aholini o'zini motivatsiya uyg'otish kerak, o'zini harakatga keltirish kerak, undash kerak. Kezi kelganda unga moliyaviy ko'mak berish kerak. Ya'ni ma'lum bir ma'noda tadbirkorlik subyekti sifatida faoliyatini davom ettiradimi? Haliga o'zini tegishli yo'nalish bo'yicha ko'nikmasi bo'ladigan bo'lsa, kasb-hunarga o'qitilgandan keyin o'sha ma'lum bir yo'nalish bo'yicha ishini tashkil qiladimi? Ya'ni o'sha yo'nalish bo'yicha oyoqqa turib o'zini faoliyatini yuritishi uchun moliyaviy ko'mak talab etiladi. Ana shu nuqtai nazardan mana shu prinsipda, mana shu instrumentlarni o'zida qamrab olgan, demak, mezon yoki bo'lmasam tizimli yondashuv sifatida bir xorij tajribasini ham bir ko'rdingizmi? Mana misol uchun sizga yordam sifatida emas, umuman o'zi bir yo'nalishni to'g'riroq olish uchun aytish mumkin. Ijtimoiy shartnoma instrumentini agar misol qiladigan bo'lsak, bu birinchi marta ko'tarilayotgan masala emas, bu Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi tomonidan ham bu bo'yicha haliga dastlabki ishlar boshlangan, lekin hali oxiriga yetilmadi. Chunki bu shartnoma, ijtimoiy shartnoma instrumentini asl o'zini, demak, mexanizmini
qo'llash orqali ko'zlangan pravat maqsad yerda birozgina chetda qolganday bo'ldi. O'shaning uchun bu masala oldimizda turgan vazifalardan bittasi, o'shaning uchun bu prinsip, bu instrumentni qo'llashda jahon tajribasi qanday va buni biz qanday maqbul holatda qo'llasak o'zini kutilgan optimal natijasini beradi. Mana shu ikkita masalaga to'xtalib o'tsangiz. Rahmat Ilhom aka. Endi ijtimoiy kontrakt to'g'risidagi 225-sonli qarorda xabarlaringiz bor. O'zim asosiy ishtirokchi bo'lganman bu qarorni ishlab chiqishda. O'zim bevosita qatnashganman va buni jahon tajribasi bilan men o'zim solishtirib ko'rganman ijtimoiy kontrakt to'g'risidagi qarorni qabul qilinishdan avval. Chunki butun dunyo davlatlarida ijtimoiy kontrakt tizimi, ya'ni davlat tomonidan qandaydir moliyaviy yoki ijtimoiy ko'mak berilgandan keyin o'sha fuqarolarning oldiga ma'lum bir majburiyat yuklanadi. Majburiyat yuklangandan keyin fuqaro ushbu majburiyatni bajarishni o'z zimmasiga olishi kerak. Endi hozir birinchi bo'lib biz 225-sonli qarorni Vazirlar Mahkamasi qarorini qabul qilganimizda faqat Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi tomonidan ko'rsatiladigan xizmatlarnigina qamrab oldik. Sababiki bu birinchi marta faqat Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi tizimida joriy qilish bo'yicha topshiriq bo'lganda, endi uni natijasida undan kelib chiqib, keyin o'sha barcha davlat tomonidan ko'rsatiladigan ijtimoiy xizmatlarga ushbu ijtimoiy kontraktatsiya tizimini joriy etish masalasi bo'yicha farmon qarorni o'sha yerda topshiriq yozilgan. Endi jahon tajribasini biz o'rganganimizda, endi ko'pgina jahon tajribasida ta'lim tizimiga ham berilgan anaqalarni ta'limni bog'chaga beriladigan ko'pgina anaqalarni ham kiritgan. Lekin bu nima uchunki sababi ko'pgina davlatlarda tekin majburiy va masalan tekin tibbiy xizmat ta'lim yo'liga qo'yilmagan. O'shaning uchun ham boshqa rivojlangan davlatlarda ya'ni o'sha bolasini bog'chaga borishini xarajatini to'lab berish yoki bo'lmasa bolasini maktabga borish xarajatini to'lab berish bo'yicha ijtimoiy kontraktlar tuzilishi eng keng tarqalgan yo'nalishlardan bittasi hisoblanadi. Chunki o'sha kambag'allikni chiqarishda yana o'sha ta'lim tizimi ta'limga borib taqalganligi uchun ta'limga juda katta e'tibor qaratilgan. O'sha kontraktatsiya tizimi bo'yicha jahon tajribasida taklif etilgan narsa, masalan, uni bog'chaga borish pulini davlat to'lab beradigan bo'lsa, shu bolasini bog'chaga to'liq qatnashishini ta'minlab berishi yoki bo'lmasa masalan, ta'lim tizimiga maktabga borish kerak bo'lsa, maktabga to'liq qatnashib berishini, doimiy qatnashishini ota-onasi ta'minlab berish majburiyati yuklanishi yoki bo'lmasa, masalan, tibbiy xizmat bo'yicha agar bolalarda qanaqangidir kasallik yoki biror alomatlar bo'ladigan bo'lsa, bolalarini o'sha davolab berish xarajatini davlat tomonidan to'lanishi va ota-ona o'sha farzandini davolanish va undan keyingi jarayonlarni bajarishi majburiyati yuklangan juda jahon tajribasidan. Men bu o'sha asosiy ijtimoiy kontraktatsiya tizimi to'g'ri bu talab etiladigan narsa. O'sha kompleksimiz rahbari ham bu bo'yicha o'zining fikrlarini aytib, mana shu qarorni himoya qilganimizda ham aytganlar. Endi hozir bu etap, masalan, yil yakuniga 225-sonli qaror natijalaridan kelib chiqib, biz albatta qolgan boshqa o'sha davlat tomonidan ko'rsatiladigan barcha turdagi ijtimoiy yordam yoki moliyaviy yordamlarga ham ijtimoiy kontraktatsiya tizimini joriy qilishimizga sababiki ijtimoiy kontraktatsiya tizimi qilingandan keyin javobgarlik o'sha fuqaroga yuklanadi. Hozirgi kunda bizada masalan moddiy yordam yoki boshqa turdagi anaqalar ko'rsatilyapti-yu, lekin uni javobgarligi ko'pchilik holatlarda belgilanmagan. Masalan, fuqaro o'ziga hech qanaqangi javobgarlik bu turdagi yordam yoki anaqalar olgandan keyin hech qanaqangi moddiy javobgarlikni o'ziga olmayapti. Endi ish jarayonini tashkil qilish uchun ham aka albatta birinchi navbatda o'sha jamoani shakllantirish kerak. Bu yo'nalish bo'yicha bilimga va malakaga ega bo'lgan xodimlarni jamlash va ular bilan albatta birinchi navbatda yana shu jahon tajribalarini kengroq, yanada kengroq o'rganish, uni o'zimizni O'zbekistondagi imkoniyatlardan kelib chiqib, o'sha o'zimizdagi bor mavjud vositalarga moslashtirgan holda o'sha strategiya dedik, strategiyadan kelib chiqib, uni bosqichma-bosqich amalga oshirib borishimiz kerak bo'ladi. Birdaniga masalan
اونو همسنه عملگاه آشوشتی امکانه ادیو یخشه که شنرلی بو بقیر روزنش مقصدلن بیرش بایچه چهار تبله پرسوشه 841 insonli xabaringiz bor, Vazirlar Mahkamasi qarori qabul qilingan, uni hozir yangi tahrirda haligi qo'shimcha o'zgartirishlar kiritib, hujjat yanada takomillashtirib, mutasaddi vazirlik idoralari bilan birgalikda ishlab chiqilib, Vazirlar Mahkamasiga kiritilgan, o'rnatilgan tartibda. Bu hujjatlarimiz hozir chiqish arafasida, o'shaning uchun shu yo'nalishlar belgilab olingandan keyin keyinchalik ham bu hujjatlarga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Umuman hozir soha yo'nalishi bo'yicha men ma'lumot tariqasida aytadigan bo'lsam, 4 ta Vazirlar Mahkamasi qarori ishlab chiqildi. 4 ta qaror loyihasi, shundan 3 tasi qabul qilindi, bittasi o'sha Vazirlar Mahkamasida. Bitta prezident qarori, bitta prezident farmoni ishlab chiqilgan. Xabarmi? Da, bulardan hammasidan xabaringiz bor. Ma'lum bir ma'noda oxirgi instansiyaga o'sha yetkazilgan hujjatlarimiz, ma'lum bir ma'noda ba'zi hujjatlarimiz demak, tasdig'ini topgan, ya'ni tasdiqlangan. O'shaning uchun bu oldimizda turgan vazifa o'zingiz aytganingizdek jamoa shakllangan, jamoa bor, yigitlar hali xorij tajribasini inobatga oladigan, xorij maktabini o'rgangan, qolaversa o'zimizda o'sha mahalliy maktablarda chig'irig'idan har tomonlama hali pasti balantini ko'rgan jamoadoshlar, hamkasblar shakllangan. O'shaning uchun keyinchalik ham ishni to'g'ri tashkil qilgan holatda bor hujjatlarni yurg'izish demak tasdiqlanishi kutilayotgan hujjatlarni tezroq oxiriga yetkazish masalalari o'sha tashkiliy momentlarini o'sharni inobatga olib ish masalasini to'g'ri yo'lga qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ana shu masalalardan bir o'rganib vaqtingiz bo'lganda qanday hujjatlar qoldi, qaysi biri tasdiqlandi, ana shu narsalardan bir ko'rsangiz, keyin nasib ishni boshlaydigan bo'lsak, bu suhbatlarimizdan keyin biz muvaffaqiyatli o'tilgandan keyin yana batafsil bahurji bu masala bo'yicha yana suhbatlashib olaveramiz. Rahmat. Rahmat Ilhom Rashidovich, suhbat o'z yakuniga yetdi. Hurmatli Sabir Xolmurodovich, sizni sizda bizani bergan savollarimizga, umuman suhbat jarayonimizga hech qanaqa e'tirozlaringiz yo'qmi, hurmatli nomzod? Suhbat o'z yakuniga yetdi. Sizga omad tilaymiz. Rahmat sabr bilan chidab turganingiz uchun. Mana xabaringiz bor, topshiriqlar ko'p. Suhbat natijalari saytda chiqadi yoki siz bilan bog'lanishadi. Rahmat sizga katta. Rahmat, hamdulillah.